خب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bugün navbatdagi erkin suhbatimiz, erkin mavzu avvalgi suhbatlarimizni uzviy davomi bo'ladi inshaalloh robbil alamin. Bugun balki takfir haqida, kufr haqida biroz erkinroq gaplashamiz. Iloji boricha dolzarb bo'lib turgan mavzular, ya'ni bugungi kunda biz islom ummatini ichimizdan chiqib, ya'ni asli kufr bilan kufrun duna kufrni farqini ajratmasdan yoki muayyan kufr bilan kufr umumni ajratmasdan kufrni lug'aviy ma'nosi bilan istilohiy ma'nolarini ajratib o'tmasdan umumiy suratda kufr istilohini ko'p iste'mol qilayotgan odamlar borligi uchun bu mavzuni ham albatta ya'ni zihinga qaytadan jonlantirib qo'yishimiz kerak. Bu suhbatimizda o'tirgan ustozlarimiz bugungi kunda endi imomlar ichida ham peshqadam sizlar inshaalloh robbil alamin o'qiganmiz, o'qigansizlar, tafsirlarni ko'pchilikka o'qitgansizlar. Lekin ya'ni zihinda jonlanib turish kerak bo'lgan mavzulardan yana biri takfir ma'nosi, kufr istilohi. Kufr takfir ahli sunna val jamoani nazdida o'ta katta nozik masalalardan ekanligi qayta-qayta ta'kidlangan. Tarixdan ma'lum, kufrga bir kishini kofir deyishlikka eng ko'p ehtiyot bo'lgan, hazır bo'lgan, to'g'rirog'i bu masaladan qo'rqqan ahli sunna val jamoa bo'ladi. Dalillar ko'p bunga tegishli salafdan. Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytganlarki, o'sha xat masalalarida adashib qo'yib kechirib yuborganim afzal, to'g'ri topib jazolaganimdan deganlar. Adashib bo'lsa ham kechirib olsam yaxshi odammi deganlarda, masalan, xat masalasi ham og'ir ishlardan. Yoki Hazrati Umardan yana rivoyat bor, shubhali masalalarda xat ijro qilmanglar deganlar. Idra'u al-hudud bi shubahat deganlar. Shubhalar borligida hadni urmanglar deganlar. Hadam endi og'ir, eng og'ir jazolarga aytiladi. Qur'oni Karim hadlarni sanadi. Ta'zir endi jamiyatning siyosatiga qarab bo'ladi. Takfir masalasida eng yengil qaragan. Hazil, huzul bilan bo'lsa ham, yengil holat bo'lsa ham takfirga chiqarishlikka uringan ummat, millat qaysi edi? Xavorijlar. Xavorijlardagi vaziyat shu darajadaki, ular payg'ambar alayhissalotu vassalomdan rivoyat qilingan iymon 60 nechta ham shoxdan iborat, eng a'losi la ilaha illalloh, eng adnosi amatatul ada anit toriq, al haya shubatu minal iymon hadisidan kelib chiqib, amalni hammasi iymonning javharidan hisoblanadi deb yuborishdi oxiri. O'shaning uchun bitta amal qilmay qo'ygan odamni nima deyishdi? Kofir deyishdi. Boshi shundan kelib chiqdi. Buni ustiga asos qurishdi. Asosni shundan olishdi. Lekin salaf o'sha salafga ergashish ma'nosida. Bugungi kunda salafiylik da'vosini qilayotganlar bilan Maturidiy ash'ariylarni salafga ergashishlik ya'ni pozitsiyasini tekshirsak, ahli sunna val jamoa sifatida ash'ariy maturidiylar salafga ergashamiz. Kufrun duna kufr masalasi, kufrni farqi borligi, kufri akbar bilan kufri asg'ar o'rtasida farq borligi to'g'risidagi dalillar salafga borib suyanadi. Moida surasidagi o'sha 44-chi oyatning bir qismi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa man lam yahkum bima anzalalloh فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ Kim Allah nazil qilgan narsa bilan
hukm qilmasa ana o'shalar kofirdirlar degan oyatni bir qismi. Yuqorida bu kim haqida edi? Yahudiylar haqida kela-kela oyatni oxirida bu gapni Alloh taolo nozil qildi. Undan keyin "Oman lam yahkum bima anzalalloh" fa ulayka humul fasiqun fa ulayka humul zalimun ikkita keldi. Bugun eng ko'p ishlatiladigan kalimalardan bittasi mana shu. Masalan, bizni quloqimizga ko'p chalinayotgani, biz bilan ro'baro bo'lib, bizni kufrda ayblayotganlar demokratik jamiyatda yashayotganimiz uchun bizni kofirga chiqarayotganlar bor. Demokratik jamiyatni biz mana shu jamiyatda yashayotganimiz uchun bizni kofir deyotganlar nazdida demokratiya din. Dini tushuncha ularni nazdida. O'shaning uchun biz o'sha dinni go'yoki qabul qilganmiz va dindan chiqqanmiz. Dalil nima? "Oman lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun." Bu oyati karimani sababi nuzuli, kimga nozil bo'lganligi, bu haqidagi hadislar, asarlar hammasini to'plasangiz gap ko'p. Ba'zi o'rinda shu dalilni keltirayotgan odamlarning da'volari haqli chiqadi. Ha, Alloh nozil qilgan narsadan boshqa bilan hukm qilish kufr. Bunda hech kim ixtilof qilmaydi. U joyda kelyotgan kufr kalimasi umum. Mutlaq kelyapti. Kofir bo'ladi kim Alloh nozil qilgan narsadan boshqa bilan hukm qilsa kofir bo'ladi. Bu da'voni ushlab endi umumiylashtirib hammamizni qaysi jamiyatda yashashimizdan qat'iy nazar ularni gapiga, ya'ni xavorij tushunchadagi odamlarni gapiga quloq solmasak, ular tariqasiga, ularni toifasiga labbay demasak, hammamizni kofir deyishyapti. Bu dolzarb, har doim ko'rasizlar buni. Endi bu joyda nechta narsa yuzaga chiqdi? Umumiy ma'noda Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilmaganlar kofirlardir degan oyatda salaf ummatni tafsiriga bo'lgan munosabatlari bor. Qur'onni umumiy ma'nosini hadislar nima qiladi? Qaytlaydi ba'zan. Yoki umumiy ma'nodagi bu oyatni boshqa oyatlar nima qiladi? Qaytlaydi. Qayt bo'lmasa umumga joriy bo'ladi. Al mutlaq yajri ala itloqihi. Mutlaq itloqqa qarab joriy bo'ladi. Uni qaytlovchisi bo'lmasa. Ha? Shunaqa bo'ladi. Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan aynan shu oyatni tafsirida Imom Qurtubiyda kelgan. Menimcha Qurtubiyda va Nasafiyda kelgan. Tafsir Nasafiyda kelgan. Kufrun duna kufr, fisqun duna fisq, zulmun duna zulm deganlar. Ya'ni kufr shu, lekin nima? Kufrun duna kufr. Farqi bor ya'ni. U mutlaq ishlatilib kimda kim Alloh nozil qilgan narsadan boshqa bilan hukm qilib yorsa kofir bo'lib ketmaydi. Keyin Imom Tabariyni tafsirida 3ta mikin qavlni keltirganlar. Men endi buni sal yoddan aytayapman. Bir ko'rib qo'yamiz yana. Zihinni jonlantirish uchun. O'shalarning ichida bittasida aytganlarki, Ibn Abbosdan bu ham rivoyat. Kimda kim Alloh nozil qilgan narsani inkor qilsa juhudan inkor qilsa yo bu kerak emas desa Alloh nozil qilgan narsaga biz muhtoj emasmiz desa kofir bo'ladi. O'sha mutlaq zikri kelgan Qur'ondagi "Oman lam yahkum bima anzalalloh fa ulayka humul kafirun" mutlaqlikda mana shu ma'noga ifoda qiladi. Mana shu ma'noda jon bor. Birinchisi bu. Lekin bir odam birinchidan imkoniyati yo'q. Imkoniyati boru dunyoviy qanday sabablar bilan, masalan, rushvat, pora bilan tafsirda kelgan bu ham. Yoki qandaydir sabab bilan, qandaydir o'zini ijtihodi bilan qiladigan bo'lsa, vaziyatga qarab. U zulm, fisq yoki ba'zan ijtihodga aylanib ketadi. Ba'zan ijtihod bo'ladi. Alloh nozil qilgan narsa bilan hozir hukm qilsam, buni orqasidan shariat maqsadlari yuzaga chiqmaydi degan ijtihodi bo'lsa, ijtihodga dalillarga suyanib qiladigan bo'lsa hattoki ajr oladi. Salafdan bor bunga rivoyat. Hazrati Umar radhiyallohu anhu ning o'g'rini qo'lini kesmasliklari to'g'risidagi rivoyat shunga tegishli. Vaholanki Qur'oni Karim o'g'rini qo'lini kes deb turibdi. Alloh nozil qilganmidi buni? Nozil qilgan. Hazrati Umar bu oyatni bilarmidi? Bilardi. Lekin vaziyat taqozosiga ko'ra o'sha paytda o'g'rini qo'lini kesish
Şeriat maksatlarını yüzeye çıkarmasıdır. Onu Hazreti Umar özünü iştihadı bilen aytti. Atrafta hamma kolunu kesiş için op gelgen idi oğrularını. Kördüler vaziyetini kördüler de aittiler ki bu yıl kesmeyimiz dediler. Demek ki çünkü açarçılık bunu yaptı. Halkının karnını toydur almayıp oğrulukça şarait yaratıp koyup o kolunu kesiş İslam'ın maksadımız. İslam'ın maksadı kolunu kesip zinakarını taşboran kırıp adamlarına ifşa kılışmaz. Cezanı siyasi manada kat'i kılıp zinanı aldığını alış. Ayollarga satırını vacipligi, nikahını yengil kılıp koyuşlik, nikahga alakadar meselelerini, keng eşiklerini açıp koyuş, zinaga alakadar meselelerini hamma yoğunu yapıp koyup, ana undan keyin bunu ta'min qilgandan keyingina bu jazo to'g'risida mulohaza qilsa bo'ladi. Hazrati Umar o'zi o'g'irlikka sharoit bo'lib qoldi. Qorni och turibdi. Bu nimadan o'g'irladi ekan? Qorni to'q bo'lib o'g'irladimikin? Ha? Yoki qorni och holda qorniga yarasha o'g'irladimikin? Demak, nima bo'ldi? Shubha bo'ldi. Majburiyat. Ha, shubha bo'ldi. Uni hozir qo'lini kesib olsak, hududlarda shubhalar hududunu toxtatadi, qilinmaydi. Voqelik fiqh ham shunga borgan-ku. Ha, voqelik fiqhi shariatni maqsadlariga suyanadi. Matnlarni zohiridagi o'sha "Oman lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun"ni matnini o'zidagi kim ko'tarsa falonchi kofir, pistonchi kofir deyishga haq bermaydi. Asosi yo'q, mumkin emas. Bunaqa haq, bunaqa had berishlikka. Bu birinchisi. Endi Allah nozil qilgan narsa bilan hukm qilmasa deganda bugungi siz bilan bizni qarshimizda turgan xavorij, ularni orqasidan dastaklayotgan jamiyatlar, ya'ni maxsus xizmatlar İslam ummatiga ixtilof qilishlik uchun asosan o'g'rini qo'lini kesish, zinokorni toshboron qilish, ya'ni mahkamaga tegishli, siyosiy iqtidorga tegishli masalalarni o'rtaga tashab, mana qilmayaptiki kofir bo'lar deyishlikka tashviq qiladi. Vaholanki hukmlar Alloh nozil qilgan hukmlar ikki xil bo'ladi. Bittasi mahkamaga oid, ikkinchisi fard jamiyatni o'zi amal qilish kerak bo'lgan hukmlar bor. Mahkamaga oid hukmlarda hech hammani haqqi yo'q. Hamma xohlagandek falonchini kofir, murtad bo'ldi, joni halol, moli halol, qoni halol deya olmaydi. Buni mahkama hal qiladi. Buni muayyan kufr to'g'risida alohida qazovat kerak, qozilarni hukmi kerak. Ular hukm qilmasa va hukm qiladigan qozi topilmasa, hatto zino qilganligi aniq bo'lgan odamga ham xat ijro qilib bo'lmaydi. Shariatning maqsadlari bu. Agar bo'ldi zinokormi, Qur'onda o'g'rini qo'lini kesishlik to'g'risida matn bormi? Zinokorga hadislarda mutawatir hadislar bormi? Men zinokorni ko'rsam toshboron qilaveraman desa nima bo'ladi oqibat? Islom ummatini qo'lini to'xtatib bo'lmay qoladi. Chunki hammaning saviyasi bir xil emas. Ba'zi odamlar ko'chadan kirgan islomga. Ya'ni islomda bo'lsa ham, musulmonman desa ham ko'chada razvorka, zivorka qilib yurgan. Nechta qo'lida makruhasi bor, misol uchun odamlar bor. Bular men shariatga amal qilyapman, mana oyat deb bir odam uni yo'llantirib yuborsa, odam o'ldiradi ular. Oyatga suyanib o'ldiradi. Islom nomidan qiladi. Endi mana shu joyda bitta nozik narsa bor. Buni har doim o'zimizni yonimizda olib yuraylik. Yozib qo'ysalar ham bo'ladi. Islom nomidan mahkamaga oid bo'lgan masalalarni da'vo qilayotganlar kofir bo'lish ehtimoli demokratiya nomidan jamiyatda bir narsani gapirayotganlarni kofir bo'lishidan ko'ra yaqinroq kufrga. Qaytaraman. Islom nomi bilan oyat va hadislarga suyanib, zohiriga suyanib bir odamni kofirga chiqarish ishi demokratiya nomi bilan demokratik qonunlarga amal qilayotganni amaldan ko'ra kufrga yaqinroq buniki. Nimaga desa, bu demokratiyani din demayapti. Iloji boricha bu din emas bu. Men dunyoviy boshqaruvdan
ketyapman hozircha. E'tiqodimda islom haq, lekin bu dunyoviy sistema desa bunga jazo shar'an bo'lmaydi. Chunki u shariatni tan olyapti-da, lekin svetoforni qiziliga to'xtab yashiliga o'tyapti. Chunki atrofidagi qonun qoidalarga shunaqa amal qilyapti. Uni e'tiqodida din bor, amalida ya'ni dunyoning sistemasi bor. Lekin mana bu odam din nomidan gapiryapti. Nima deyapti? Falonchi kofir bo'ldi deyapti. Islom nomidan gapiryapti. Endi yuqoridagi oyatni o'qisangiz, "Va man lam yahkum bima anzalalloh", Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilmaganlar fa ulaika humul kafirun. Islom nomidan o'zi bilmagan odamini mahkama qilmasdan kofir degan odamni kufrga tushiradi. Alloh kofir demayapti uni, bu kofir deyapti. Allohning mahkamasiga o'zini sherik qilyapti. Masalaga yaxshi yondashsangiz, ya'ni din nomidan harakat qilishlikni ilimsizlarcha xatari kuchli bo'lib ketadi. Aynan shu haqida bu gapni qo'llab-quvvatlaydigan imom Nasaiyni sunanlarida hadis bor, Termiziyda ham hadis bor, ikki xil matnda kelgan. Bittasi "Man qala fil Qur'oni bi-g'ayri ilmin falyatabawwa maq'adahu minan nar" bor. Hadis quvvatlaydi hozirgi gapni. Kim Qur'ondan gapirsa, bi-g'ayri ilm gapirsa, Qur'onni gapiryapti, Qur'onga ko'rasan kofirsan deyapti-da, mana Qur'onni o'qiyapti-da, kofirsan deyapti, hukm chiqaryapti. Hukm kimiki edi? Bima anzalalloh bo'lish kerak edi. Alloh nozil qilgan vahiy nimadan iborat? Ya'ni 30 bora Qur'ondan iborat. 30 bora Qur'onni bizga tushuntirib bergan payg'ambar alayhi salatu vasallamning hadislaridan iborat. Salafi solihinlarni Qur'on va hadisga aytgan ma'nolaridan iborat. Ya'ni ular yashagan hayotni, bularni o'rganmasdan turib bitta oyat bilan falonchilar kofir bo'ldi desa, o'sha oyatga ko'ra o'zi kofir bo'ladi. Nimaga din nomidan Alloh aytmagan narsani aytayotgan bo'ladi? Va ko'pincha e'tibor bersangiz, johillar aytadiki, imomlarga mana bu narsani gapir, uni ayt deydi. Ya'ni mahkamani o'zida da'vo qiladi. Imomlar ham u johil aytgan narsani aytib berish kerak go'yoki. Agar johil aytgan narsani aytib bersa, nimaga imom sayladik biz? Nima uchun imom dedik? U imom bo'lib peshvo bo'lganligi uchun imom. U senga emas, sen imomga ergashishing kerak. Shuning uchun imom u. Qadimdan masalan biz imom desak, masjidning imomini tushunib qoldida ko'pchilik. Yo, imom mas'uliyatli. Qadimdagi barcha ulamolarimizning boshiga nima qo'yiladi? Imom qo'yiladi. Imom Abu Hanifa deymiz, Imom Malik, Imom Ahmad, Imom Shofiy deyiladi. Imom Buxoriy deyiladi. Hadisda imom kishi. Imom Termiziy, Imom Abu Dovud, Imom Nasaiy, Imom Ibn Moja, hammasi Imom Doriqutni. Bular hammasi imomlar. Nima uchun imom bo'ldi? Biz ularga ergashganimiz uchun. Ya'ni demak, o'sha yuqoridagi aytganimizdek, dunyo sistemasiga amal qilishlik insonni kofir qilib qo'ymaydi. Illa qachon kufr bo'ladi? Ahli sunna val jamoani eng mahkam turgan narsasi e'tiqodan aytsa, juhudan qilsa, bu bo'lmadi, yaramay qoldi endi. Qur'on oyatlari nima? Amaldan qoldi desa, istihzo, istighfof qilsa, masxara qilsa kufr bo'ladi. Yana shu joyda ulamolar kufrni 3 ta eshigini aytishgan. 3 dona eshik bilan kufr bo'ladi. Birinchisi Alloh va rasulini so'ksa, haqorat qilsa, kitobni so'ksa, shoirlarni so'ksa kofir bo'ladi. Istihzo qilsa kofir bo'ladi. Ikkinchisi e'tiqoddan, ya'ni lafzida aytsa, murtad bo'lsa, ya'ni men chiqdim dindan desa. Uchinchisi kufrligida ixtilof bo'lmagan amalni qilsa. Masalan, butga sig'insa, shunga o'xshagan anaqa xoch toqsa, shunga o'xshagan holat. Va bularni ham tafsiloti bor, qay darajada qanday bo'ladi va bu yuqorida aytganimizdek mahkamaning ishi. Endi
Demokratik cemiyet, mesela dünyavi cemiyette biz imamlarımızın mevkifimiz, bizge savol beriyetken adamlarga cevabımız. Ne mi dese? Demokratik cemiyetlerde şeriyetke hılaf bulmagan, yani kaidelerge amel kılıçligimiz bizni İslam mahkemesige, yani İslami hukumlarge amel kılıçligimizi takaza kıladı. Demokratik emez. Aslan şu. Mesela daim uşa svetoforu misal keltirdik. Kızıldı ne için toktayımız? Kızıldı, kızıl çırak koyuş yollarını, kızıldı tokta deyip kaide çıkarışlık, bu dünyavi tizim. Biz Müslümanlar, kızıldı ne için toktayımız dese, kızıldı toktaşligimizge dalalat kılıcı Kur'an-ı sünnette deliller var. Ne dedi Allah-u Teala? وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ اِنَّ اللّٰهَ كَانَ بِكُمْ رَح۪يمًا dedi. Özilerini özinler öldürmeyler. Allah sizlerge mihriban zat dedi. Yine başka bir ayette ne dedi? وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ dedi. Aranlarda batıl yol bilen malinlerini yemeyler dedi. Şimdi bu da matinni takazası var. Matinni takazası var. Allah Teala batıl yol bilen mallarını yemenler diyetti. Fakat yiyişke tekişliği mi bu? Yok. Yiyişlik umumi manada bu geldiği için işletiliyetti. Mesela batıl yol bilen kiymenler dese kiyim has bu kaladı. Has. Fakat kiymesek buldu, yesek bula uğradı bu kalardı. Haram bilen kiymesek buldu, yesek bula uğradı bu kalardı. Lekin Allah Teala وَلَا تَأْكُلُوا dedik, yiyiş ne etti? Yiyişke kiyişem kiradı. Uşan için trikçilik manasıdır. Ne mi sizge hacet bulsa uşana batıl yol bilen yemeyin dedi. Şimdi yol hareketi kaidelerini takazası bronu hakkı o. Sizde kızıl buldu mu başka adamge yol açıldı, onu hakkı. O kızıldı toktaşımız onun hakkını yemesligimiz için. Böyledeki yemeslik mecazi manada. Onun hakkı o. Mecazi manada. Ha bu dünyavi sistemi. Lekin bizni amel kılıçligimizde şer'i esaslar var mı? Var. Meşhur karılarımızdan Hasan Han'da diplom işi var. Aynen yol hareketi kaidelerini fikhi doğrusu da. O şu cayda İslami esasını keltirgen ve bugünkü kündeki uşa yol hareketi kaideleri, yol hareketi kaidelerini institutlar var, haftada orijinaller. Şunu rektörleri, mutahassisleri, katta adamlar daim yol hareketine amel kılıçlık için kanun çıkararken biz onge amelini tahminleşti kıynelemiz deyip itiraf kıldı. Tahminleşti kıynelemiz. Nimadir yetişmezdi bizge. Lekin mana bu İslami dünya karış, Müslüman adamını imani, vicdani yondaşuvu masalını hal kılarken dedi. Bütün dünyada yok bu narsa dedi. Birovni hakkı, kızıldı toktaşım, birovni hakkı bu. Başkanı yoluge çıkıp gitmezdi kim kere. Allah'ını aldığının cevap veremem dese, geyi var mı yok mu demeydi. Doğru mu? Mana bu narsa cüde muhum dedi. Ve cüde kup urunuşlar kılıçtı. Birinci kadem yani Müslümanlar tamamen bugün bunu biz yani ommalaştırışımız gerek deyip itiraf kılışı yaptı. Demek biz dünyavi sistemelerde hiç kaçan dünyavi sisteme Kur'an'dan üstün türedi demeyemiz. Demeyemiz ki cöyde. Her daim bunu takitleşimiz gerek. Hiç kaçan biz وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهْتَ Allah nazil kılgen narsanı çekkiye sürüp koyup gitme yap biz. Tevekkel to Allah diye başka tamenge. Biz ne kılı yapmız? O şey ilim asasıdır. Okuyan örgengen bilimlerimiz, salafke ergeşimiz asasıdır. Allah nazil kılgen narsaya muvafık kilse amel kılı yapmız. Delili bu diye yapmız. Şimdi en ahirgi halet Allah nazil kılgen narsanı inkar kılsa kafir boladı. İnkar. Uşan için havariçler bilen ahli sünnenin ortasındaki katta tafriki şundan payda buldu. Ular amalını özüde ne değişti? Müslümanlarını kafir değişti. Şimdi وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ Kufrun
duna kufr. Kufr iki xil bo'ladi o'zi. Birinchisi al-kufru muhrijun minal milla. Millatdan chiqarib yuboradigan kufr. Yuqorida aytgan 3 ta sabab bilan inson millatdan chiqib ketadi, dindan chiqib ketadi. Va hamma amallari botil bo'ladi, orqasidagi amallari. Bu kufr akbar deydi buni. Ochiq oydin kufr keltirsa, men dindan chiqdim desa, kufrga aloqador o'zi e'tirof qilsa, o'sha kufr akbarni amalga oshirsa, avvalgi amallari hammasi xabata bo'ladi. Haj qilgan bo'lsa, haji tugaydi. Uni haji bo'ldi, yo'q bo'ladi. Keyin yana qaytadan islomga kirsa, yana boshiga mablag' kelib imkon ochilsa, unga haj qaytadan farz bo'ladi. Namozlarini yangitdan o'qiydi. Oldingi amallari hammasi sifrlanadi, nolga tushadi. İkincisi bor kufrun duna kufur. Masalan, nasab bilan ta'na qilish. Hadis sharifda kelgan. Kufr deganlar payg'ambar alayhisalom nasabi bilan faxrlanish, birovni nasabi bilan ta'na qilish kufr deganlar. Musulmonni o'ldirish. Ha? Kufr deganlar. Sibabul muslim fisqun qitaluhu kufrun deganlar. Kufr shu ham. To'g'rimi? Namoz tark qiluvchi bilan namoz o'quvchi, mu'min bilan kofir o'rtasidagi farq tarku solat deganlar. Tarku solat. Kufr o'sha yerda ham kalimalar. Mana bu kufrlar yoki ayollarga aytdilar, nima dedilar? Taqvo qilinglar, Allohdan qo'rqinglar. Deyishdi, jahannamda eng ko'p farqlarni ayollar ko'rdim dedilar. Ayollar nima sababdan ya Allohning rasuli deganda nima dedilar? Takfirnal ashira dedilar. Ha? Eringlarga kofir bo'lasizlar dedilar. Kufr shu. Bu ham kufr kalimasi. Demak, kufrga aloqador gaplarni hammasini yig'ib kelsangiz, mana bu hozir ikkinchi etapda sanayotganlarimiz, bular barchasi kufrun duna kufr. Ba'zisi gunohi kabiraga dalolat qiladi. Ba'zisi sag'iraga dalolat qiladi. Ba'zisi lug'aviy ma'nodagi kufrga dalolat qiladi. Lug'aviy ma'nosi nonko'rlik o'zi. Noshukurlik, nonko'rlik. Bu darajada farqi bor narsalardan birortasini o'rganmasdan, o'rtaga olib kelmasdan turib, "Oman lam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun" deyish eng katta adashuv o'zi. Islom ummatining ichida turib adashishlik. Ya'ni yuqorida aytganimdek, kufrga ular bu ma'noda ko'proq tushadi. O'zlari loyiq bo'lmagan shaklda Qur'ondan ilimsizlarcha aytib, boshqalarini kofir deyishadi. Va Qur'on nomi bilan qilishadi buni. Din nomi bilan qilishadi. Alloh nima deyapti? Men nozil qilgan narsa bilan hukm qilmasang, din nomidan hukm qilmasang, ya'ni kofir bo'lasan deyapti. Ular ilmiy asosga suyantira olmagani uchun birinchi o'rinda o'zlarini nima deyishadi? Kofir deyishayotgan bo'ladi. Nabiy alayhi salatu vasallamdan o'sha yuqorida Nasaiyni rivoyatini aytdim. Termiziyda o'sha rivoyatdan bor sahih rivoyat aytadilarki, man qala bil Qur'ani bi g'ayri ilmin fa in asoba fa axta deganlar. Kim Qur'ondan ilimsizlarcha gapirsa, topsa ham xato qilgan bo'ladi. Bu hadisni qarang. Hadislarni hammasini jamlamaguncha ma'no chiqmasligiga dalildi. Bir hadisda payg'ambar alayhi salatu vasallam Qur'ondan bir kishi gapirsa-yu, ilimsizlarcha gapirsa, to'g'ri topsa ham nima qilgan bo'ladi? Xato qilgan bo'ladi, deyaptilar. Endi Imom Buxoriyda boshqa hadis bor. Izajtahadal hakim fa in asoba falahu ajron va in axta falahu ajr. İkkita hadis. İkkalasini Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytibdilar. İkkalasi ham muborak zotdan vorid bo'libdi. Lekin ma'noni qarasangiz, ikki xil. Bittasida to'g'ri topsa ham xato qilgan deyilyapti. Ikkinchisida xato qilsa ham bitta ajr oladi deyaptilar. Bu yerda nima farqi bor? Demak, ikkala hadis sahihmi? Bir-birini nasx qilganligi to'g'risida da'vo yo'qmi? Qaysi biri tarjih rojih qilishlik imkoniyatimiz yo'qmi? Demak, bu joyda muvofiqlashtirish bor. Qanday muvofiqlashtiramiz? Birinchisi ilmsiz odamga tegishligida,
İkincisi, izajtehedel hakim, hakimge tegishli, alimge tegishli bu. Hakimge tegishli, alimge tegishli. Doğrurağı kazıge tegishli bu. Bir adamın küfürde aybileşlik, ixtilafli meseleler bolsa, siz bilen biz hakimmezimiz mi? Bunda ixtilaf vardı, kutulalıyımız. Lekin hakim kutulalıydı mı? Kazı, ixtilafliyken bu mesele, deyip kutulalıydı mı? Yok, hakim hüküm çıkarış gerek o. Nuktanı koyuş gerek. İhtilaflı meselelerde hem nuktanı koyuş gerek onun vazifesi. Ne mi kıladı? İçtihadı. İçtihat kıladı. İçtihatının şartları ne miydi? İçtihatının şartlarına ne mi için ulamalar sanadı? Çünkü içtihat sebepleri tapılmasından içtihat kılsa yukarıdaki hadiske düşüyordu. Doğru tapsam hata kıyam buladı. Yok ki aldın cehennemden cayını tayarlab alsın. Allah nazıl kıyken narsa bilen hüküm kime yaptı o. Hop. Doğru tapsa ham hata kıladı degeni ne mi degeni? Doğru tapsa ham hata kıladı degeni özü layık bulmagan işini boynuga olganligi uchun hata kar hesaplanadı. Mescidke bardayız. Kıraatı yok adam imamge çıkıp aldı. İmamlık doğru iş mi? Doğru iş. Lekin unga nisbatan ne miydi? Noto'g'riydi u. Sen qiroatin yo'q. Tajvidni bilmaysan. Tahoratni to'g'ri tushunmaysan. Nimaga imom bo'lib olding deyiladi. To'g'ri ishni qilyapti-yu, xato qilgan bo'lyapti. Imomlikka to'g'ri, imomlik to'g'ri ishlardan, lekin bu nima qildi? Xato qildi. O'ziga loyiq bo'lmagan ishni bo'yniga oldi. Hadisning ma'nosi shu. O'zi loyiq emas unga. Endi hokimni oldiga hukm kelsa mahkemede bu. Ko'chada hammaga tegishli emas. Siz bilan bizni qutiladigan joyimiz ish ixtilofli masalalarda bu ixtilofli ekan, janjal qilmanglar deb ketamiz. Lekin hokim hukm chiqarish kerak. Endi nima qilish kerak? Idajda hatal hakim. Hokim ijtihod qilsa, qiladi majbur u. Agar topsa, ikkita ajr oladi. Nimaga? Bitta ijtihodi uchun, o'sha masalaga xob deb rozi bo'lganligi uchun. Qozilik juda qiyin masala. Bilamiz, 3 ta qozidan 2 tasi jahannamda. 2 tasi jahannamda. Qanaqasi jahannamda desa, ilmi bor. Big'oyri anzalalloh bilan hukm qilyapti. İlmi boru hukmni qasddan, juhudan keldi yuqorida, qasddan boshqa bilan hukm qilyapti. Finnar deganlar. İkincisi ilmi yok. Qozi bo'lgan, bu ham jahannamda. Üçüncüsü ilmi bor, ilmiga amal qilib hukm chiqaryapti. Ya'ni amal qilib degani ilmiga suyanib, ijtihod bilan amal qilyapti, ya'ni hukm qilyapti bu jannatda. İkkitasi jahannamda. Unda ham ko'rsangiz ilimsizlik balo, boshqa balo. Demak وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ تَغِي Allah nazil kılgen narsa bilen hukum kılıçlikte iştihadı yok, iştihadke kabiliyeti yok, ilmi salahiyeti yok adamlar küfürge tüşüşlikte hatarlıyrak bularını tutgan yolu. Hatarlıyrak, akıbeti yakşımaz bularını. Nimege yakşımaz? Karayın da tarihte mana şu dava bilen başlangan, birinçik söz bilen başlangan. Palonchi kofir, pistonchi kofir bilan boshlangan, to'xtatishga harakat qilsa to'xtamagan, oxiri nima bilan tugagan? Hazrati Ali radhiyallohu anhuni qatli bilan tugagan. Ali dek zotni o'ldira oladigan tushuncha bilan quvvatlangan ular. Lekin ular Hazrati Ali'ni o'ldirayotganida qaysi hukmga suyandi? Qur'onga suyandi axir. Inil hukmu illa lillah dedi o'ldirayotganda. O'zini Alloh yo'lida nafsini sotganlar ma'nosida kelgan oyatga shior qildi o'zini. Va minan nasi may yashri nafsahu bitiga'a mardotillah vallohu raufun bil ibad oyatini o'qib urdi Hazrat Ali'ni. Vaziyat shu darajaga olib borib qo'yarkan, ya'ni shuni uchun ham biz shariat masalalarida bilmagan odamni tilini uzun bo'lishligi xatarliligini ta'kidlayapmiz. Ta'kidlashimiz kerak bundan keyin ham. Endi voqealikdan ham ba'zi narsalarni aytib ketay. Ba'zi odamlar bor. Alhamdulillah hidoyat topib, masalan deylik, oldin shou biznesda yurgan.
Endi ibodatga o'tib, islomiy siyratni qilib, odamlarga nasihatga o'tyapti. Eyvalloh, Alloh umrini uzoq qilsin. Din hammaning ishi. Lekin o'shunaqa vaziyatdagi ba'zi odamlar kecha yarimta kalta ishtonni kiyib olib, kulturizmlik qilib yurgan bola Amerikaga bo'lib olib, ahli ilmlar shariat masalalarida masxaravozlik qilyapti. Ya'ni mahkamaning masalalarini chiqib olib gapiryapti. Bittasini gapini menga aytishyapti. Shu gapni doim aytamiz. Voy, din masalasi hazil emas, o'yinchoq emas. Mahkama masalalarida, kufur masalalarida, halol harom masalalarida, taloq masalalarida hamma xohlaganini gapirishga haqqi yo'q. Desak, u masxara qilib, ana Abror Muxtor Alidan so'raylar, u-ku monopolist. Dinni monopoliya qilib olgan deb bizni shaxsiy gapimiz emas, shariatning qonun qoidalarini istehzo qilyapti aslida. İstihza qilyapti. Avvalgi suhbatda ham aytgan edim, esingizda bo'lsa. O'zbekistonni Darul Kufur deyishlik xato. O'zbekistonda 95% musulmonlar yashaydi desam, bunga nima deb javob qaytargan edi? Diskotekalarni ko'rmadingizmi? Palonchilarni bilmadingizmi deb javob beryapti. Shariat asoslariga ko'ra bu yurtga qurolli hujum qilishlik harom degan fatvo masalani aytayapman men. Shariatni asosiga ko'ra ular shu masalani yana qonuniylashtirish uchun sher yozib odamlarni fikrini chalg'itishyapti. Loyqalatishyapti. Ha, dindan gapirish hammaning haqqi, lekin qay darajada? Qay darajada? Hozir aytdik mana, hukm masalasida, mahkama masalasida ya'ni qanchalik asosli bir-biriga zohirda mutaoriz zid ko'ringan narsalar bor. Qanaqa qilib jamlaymiz buni? Qanaqa qilib jamlaymiz? Avvalgi birinchi suhbat bo'lsa kerak, aynalloh masalasida. Allohga makon isbot qilsa nima bo'ladi? Bu haqida nechta rivoyat kelgan? Imom Muslimdagi rivoyatni boshqa yana to'rtta turuqini nima qilamiz? Bularni o'rganmaguncha bu haqida gapirish, "Omallam yahkum bima anzalalloh fa ulaika humul kafirun" oyati bilan o'shalarni kufrga tushiradi. Shuning uchun bu joyda monopoliya degan narsa yo'q. Dinni monopoliya hech kim qila olmaydi. Lekin dindan hamma xohlaganini gapirishga haqqi yo'qligini hamma aytish kerak. Chunki Hazrati Umar urdilar bir odamni olib kelib olib. Qamadilar dindan xohlaganini gapirib yurganligi uchun. Ha? Subayg ibn Isilni. Hmm. Hukm bo'lgan paytda boshqa nima bo'lgan paytda hech kim bilmasmi? Albatta. Ota-onaga yaxshilik qilish, namoz o'qigin, Xudodan qo'rqgin, taqvo qil. Bu hammaning vazifasi. Amr ma'ruf nahiy munkar farzligi shu. Harom xarish yurma, aldama, birovni haqqiga xiyonat qilma, vaqtida ishingni qil. Bular hammasi to'g'ri ishlar. Hammaning ishi u. Va hammani o'zining doirasi bor. Kullukum ro'in, kullukum mas'ulun an ro'iyatihi. O'zimizni qo'l ostimizga mas'ulmiz. Lekin O'zbekiston Darul Kufur. Bu hammaning ishimi? Bu gapni gapirish? Yo'q, bu qanday qilib gapiradi? Qanday qilib Darul Kufur deydi? 95% musulmon hammamiz tashab ketib yorishimiz kerakmi O'zbekistonni? Aql, mantiq, nas, matn bunga hech qachon musoada bermaydi, imkon bermaydi. Buni aytishdan ko'zlangan maqsad bor. O'sha O'zbekistonni Darul Kufur deyilsa, o'shunaqa jamiyat shakllansa, ularga qurol beradigan sistemalar bor. O'zbekistonga kiringlar, mana qurol, chunki Darul Kufur bular. Darul Kufurda yashayotganlarni hukmi kufurga tegishli masalalar chiqaveradi bunga o'xshagan narsalar. Oqibat nima bo'ladi? Suriya bo'ladi. Suriyani shunaqa qilishdi. Iroqni shunaqa qilishdi. Libiya shunaqa bo'lib turibdi hali ham. Mana bu maqsadlar tugagani yo'q, davom etyapti. Siyosiylashgan maqsadlar orqasida. Demak, shu hukmga tegishli masalalarda tarixda qadimda Hazrati Ali radhiyallohu anhu davrlarida bo'ldi va ular ma'lum bir muddat o'tgandan keyin, bir asr, ikki asr o'tmasdan ular qurigan, chirigan, yo'qolgan. Keyinchalik yana bu narsalar bosh ko'targanda ahli sunna val jamoa, imom Maturidiy, imom Ash'ariylarning
qilgan ishlarini vazni salobati shundan iborat. Xavorijlarni qaytib bosh ko'tarolmaydigan qilishdi davrlarida. Keyin o'tdi, nima bo'ldi? Oxirgi mana 200 yil o'tib o'tmasdan Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahulloh chiqqan davrlar. Muhammad ibn Abdul Vahhabning suyangan maslagi xavorijilik. Xavorijilik. Tarixun Najd degan kitob bor. Arabchasini bir o'qinglar. Najd tarixi. Buni Muhammad ibn Abdul Vahhabning eng yaqin do'sti yozgan. Muhammad ibn Abdul Vahhabning buyurtmasi bilan yozgan. Sen yoz tarixni degan. O'shanda aytibdi. Falon shaharga kirdik deyapti. U joydagi mushriklarga qarshi jihad qildik deyapti. Ulardan bir qanchasini o'ldirdik, g'animat oldik deyapti. O'zi yozyapti. Ularni mushrik deyapti, o'zidan boshqalarini mushrik deyapti. Vaholanki u joyda musulmonlar yashayotgan edi. Ular nima uchun bular nazdida mushrik edi? Usmoniyga tobi bo'lganligi uchun. Usmoniylarga tobi bo'lganligi uchun, bularga quloq solmagani uchun, sallar bog'iysan, sallarga bo'ysunmaymiz deganligi uchun ularni kofir deb o'sha paytda e'lon qilgan bular. Hozir O'zbekistonni kofir deb e'lon qilayotgan 5 ta odammi? Misoli o'shandan. Va nimaga uni ishi rivoj topdi? Ularga Angliya keyin finansirit qildi. Angliya ularga orqanglardanmiz dedi. Abdulaziz ibn Muhammad ibn Saud eng yaqin oshnasi. Ikkalasi sistema qildi, sistemaning orqasini finans qaynog'i, manbasini Angliya biz beramiz dedi, mahkam turinglar dedi, sizlarga davlat qilib beramiz dedi. Ular harakat qildi, o'zi musulmonlarni, Usmoniyga tobi bo'lgan musulmonlarni kufrda ayblab, ularni kofir mushrik deyishdi. Kufrda ayblab va ularni ustidan bog'iylik qilishdi va sistemani qo'lga olishdi. Usmoniy xilofat yiqilganda bularda nima paydo bo'ldi? Davlat paydo bo'ldi. Buni o'rtasida yevreylar ham yerli bo'lib qoldi. Ha, u keyinroq masala, lekin bu uyushgan ishlarni hammasida siz aytayotgan toifalarni ham qo'li bor. Ya'ni bular sistemalarni planlashtirgan. Endi hozir olim bo'lgan. Ha, olim bo'lgan. Mahallasida olim bo'lganda juda ko'p ahli ilmlar raddiya bergan, Yaman ulamolarining bil ittifoq raddiyalari bor. Muhammad ibn Abdul Vahhabga. Nima uchun Muhammad ibn Abdul Vahhabga mahkam yopishib olishadi bular? Chunki davlat o'sha sistemada. O'sha joyda o'qigan, islom ummatining muqaddas dargohi bo'lgan joyda o'qigan odamlar nima uchun Muhammad ibn Abdul Vahhabni Imom Navoviydan ustun qo'yishadi? Men majoziy ma'noda aytayapman. Nima uchun? Chunki sistema davlat o'shalarning ideologiyasi bilan turibdi. Unga qarshi yursa davlatdan chiqarib yuborishadi. Muammo qilishadi unga. Lekin Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahulloh deyishdan boshqa maqtovga sazovor ishi yo'q u kishini. Faqat Alloh rahmat qilsin deymiz, bo'ldi. Islom ummatining ichida oxirgi xavorijilikni manbasi Navoqizul Islom degan kitobi bor. Hozir shuncha gapni gapirdik. Oy, kufr masalasi, ehtiyot bo'lgin. Man qala bil Qur'oni bi g'ayri ilmin. Ha? Ilmsizlarcha Qur'ondan gapirsa jahannamdan joyini tarlab olsin dedi payg'ambar alayhissalom. To'g'ri topgan bo'lsa xato qilgan bo'ldi dedi payg'ambar alayhissalot va sallam. Ijtihod masalasi hokimga tegishli ekanligini aytdilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Lekin bu kishi nima qildi? Navoqizul Islom al-Ashara dedi. Kitob yozdi. Islomni sindiruvchi 10 ta amal deb yozib odamlarga tarqatdi. Mana o'qi dedi. Eshit buni konstitutsiya qilib olgan. Eshit qaraydi, Navoqizga tushadimi? Ha, tushar ekan. Soqolini qisqartiribdi-yu bu. Navoqiz kofir bu. Bu odam sal galishtir taqib olibdi, kofir bu. Navoqizul Islomni odamlarning qo'liga berib o'nadimi? Men nechtasiga aytdim. Navoqizul Islomda shunaqa degan dedi bittasi menga. Hop. Navoqizul Islom degan mavzu ommaga salafda bormi tarqatilgani? Salafiyman deyapsan. Xo'p, salafda bormi Navoqizul Islom deb odamlarga taqdim qilish, ko'rsatish, mana Navoqiz deb odamlarga aytish bormi Islomda? Javob yo'q. Yana bitta gap, o'sha aqida masalasida. Tavhidni uchga bo'lish masalasi.
Tavhid-i rububiyet, tavhid-i uluhiyye, tavhid asma sıfa. Mana şu mesele deyen, bu işini birinci kıyan adam kim? İbn-i Teymiyye rahimahullah. İbn-i Teymiyye bunu üçge böldüler. Aslı ikige bölgendi birinci. Keyinçelik üçge bölüştü. Bundan ilhamlengen Muhammedin Abdülvahhab. Sizi özge ergeçmegenlerini kafirge çıkarışlık mobaynide nimege robara okildi ular? Karşısında turgan adam ben Allah'a iman keltirgen ben. Nimege beni kafir diyebsen dedi. Kim bunu ve dedi? Müşriklerem Allah'a işongen. Ve izâ se'alahum men halakas semavati vel ard le yekulunnallah. Yer osmonlarni kim yaratgan deb sorasang, ular ham Alloh deyishadi. Deb mushriklarni Qur'oni Karimda yer osmonlarni Alloh yaratgan degan tushunchasini tavhid-i rububiyyatdan sanadi. Bu bilan inson musulmon bo'lmaydi dedi. Bog'liqlikni qarang. Bog'lashni qarang. Mana shu nuqtada boshlandi. O'zidan boshqalarni, ularning tariqasiga ergashmaganlarni kofir deyish va kofir deyishlikka eshik ochildi. Men musulmonman desak ham nima deydi? Ha? Mushriklar ham musulmonman degan, mushriklar ham Robbi tanigan. Sen uluhiyatda Allohni tavhidlashing kerak. Asmoi sifatda Allohni yakkalashing kerak dedi. Bunda endi yopib bo'lmaydigan fitna ochilib ketdi. Yapı bu miydi bunu? Hiç kimi kuldan uçlap tohtatı bu miydi? Haklagan adamını haklagan peyde kafir diye aladı. Şimdi bu doğru mu ise? Ne doğru? Müşrikler hakkıdaki gen o ayetlerdeki Men halakas semavati vel ard ayeti bu ularının itikadını bizge bildirme yaptı. Ular rububiyyatki iman kilterardı degen manada kemedi o ayet. O ayet ne için kildi? İnsan her kanaka vaziyette, istirabke çüse, Allah'ke kalbedeki asli tavhid, Allah'ke kayıtçiliğini kursatçı için geldi. O, mücadele vazniydi. Hop, but kesigini yapsan, hop, butten panah soru yapsan, lekin sen, Osmanlılarını kim yaratken? Degan savolga nima javob berasan desa har qanaqasi aytadi Alloh yaratgan yoki yaratuvchisi bor deydi oxiri bu insonni mantiqiga xitob ularni e'tiqodini bizga ko'rsatish emas oyatdan ko'zlangan maqsad o'sha paytdagi mushriklar rububiyatga iymon keltirardi degani emas u balki har qanaqa odam bahs maydonida butga sig'inayotgan bo'lsa nimaga butga sig'inayapsan ana shu but ne ilah deb bilaman desa to'xta osmonlarni kim yaratgan shu buti yaratganmi degan bahs bu desa nima deydi oxiri ha deydi Alloh yaratgan deydi Fir'avn bilan Ibrohim alayhi salatu vasallam bilan Namrudning hikoyasi ha o'zaro bahs bo'lib turibdi-da Ibrohim alayhi salatu vasallam meni Robbim nima dedilar o'ldiradi tiriltiradi dedilar Doğru mu? Ve huve yuhyi ve yumit dediler. Ve ana uhyi ve umit dedi. İki adamla ap geldi, bittesini öldürdü, bittesini kuyu vardı. Şunu deneme dediler. Benim Rabbim ye'tiş bişşemsi minel meşriki te'ti biha minel mağribi fabuhitellezi kefer. Bu ibtiha mavzusu idi. Yani bahs mavzusu idi. Mücadele bop durup da müşrik bile. Mücadelede beni Rabbim kuyaşını şarktan çıkaradı, garpke batıradı. Sen garptan çıkarçı dedi. Çıkarçı dedi. Kafir ne oldu? Mat oldu. Huddu şu, müşriklerini, Osmanlılar yerini kim yaratken deseniz Allah deydi degeni bahs meydanıdaki gap. Onların itikadını bizge ne kadar yaptı? Kursatı vermeye yaptı. Onların itikadı müşrik. Endi siz bilan biz Allohni Rob deb tanirkanmiz. Tavhidga Allohni yakkaligiga iymon keltirgan bo'lamiz. Aynan uluhiyat, aynan asmoi sifatda imtihon qilgandan keyin musulmon bo'ladi degan gap yo'q. Bu bid'at bu. Bid'at zalolat bid'at bu. Mana shu bid'atga suyanib olib siz bilan bizni kofir deyishlikka eshik ochilyapti ularning qo'lida.
Bahane şu. Sahih rivayetlerde var. Kabir azabı doğrusu da biz ne iman keltirgenimiz mi? İman keltirgenimiz. Kabirde Münker Nakir Kedim ne deydi? Ben Rabbuk deydi. Ben ilahuk demeydi. Rabbim Allah deseniz sizi tevhiddeyken deydi uşa ferişteler. Boldu uşa gapten ötken bolemiz. Allah Subhanahu ve Taala'nın buyruğu bilen kegen ferişteler ben Rabbuk bilen sizni muvahhid ekenliğinizi aytıp durdu. Rabbim Allah deseniz. Lekin bular nima deyapti? Rabbim Allah deseniz Müslüman bo'lmaysan deyapti. Kim ekan salafga ergashayotgan? Biz ekanmiz. Kim matinga to'g'ri ergashayotgan? Biz ekanmiz. Shuning uchun buni ham aytish kerak. Kufur masalasida bu ham ro'yobga chiqadi, birinchi planga chiqadigan narsa. Tavhidni 3ga bo'lib olishlik bid'at bu. Bu bid'atni orqasidan bir jamoat o'zidan boshqalarini kofir deyishga o'tib ketdi va oqibatda bizga nima bo'ldi? İslam ummatının parçalanışına sebep buldu. Çıkışımız 11'de mi? 20'de. Bu arada ne? Demek, umumi hulasa şu. Küfür, takfir meselesini daim zihinde canlandırıp duruşumuz gerek. Karşımızda turgan adam, Allah nazil kılgen narsa bilen hüküm kılmegeller kafirlerdir degende soruşumuz gerek ondan. Sen nemeni nazarda tut diyebsen? Allah nazil kılgen narsa degende nemeni nazarda tut diyebsen? Deseyiz ayet edin. Kur'an ve sünnetini deydi. İkinci saval. Kur'an ve sünnetten ne mi bilesen? Karı mısın sen? Yok. Buldu. O bilen yaklaşılmaydı. Sen deydi aldın Kur'an'ı yodlaginde. Birinci. Keyin ikinci saval götemiz. Hadisten ne mi bilesen? Çünkü hüküm kılıçlık, iştihat meselesi, hakimlik meselesi, bir adamını kafirge çıkarış meselesi. Sen bu meselede kanaka iktidarın kabiliyetin var, kanaka salahiyetin var. Kur'an-ı hadisten keyin salafını bunge aitken fahmi gerek. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan, müfassırlardan Tavus'tan rivayet var, Tavus. Bu kişiyem aitkenler, cuhulse, kafir buluşluğu, küfrün duğuna küfür, fiskun duğuna fisk, zulmün duğuna zulüm miyem, İmam Tavus kıgeller rivayetini. Bularını bilmezden turup sen bu meseleye kirişliğin insaftan mı? Değişimiz gerek. İnsaflı bulsa, vicdanlı bulsa tohtaydı. Lekin siyasileşken bulsa, arkasındaki onge beriyetken destekke süyenip, İslam ümmetinin içinde ihtilaf kılışke hareket kıladı. Hop. Umumi hulasa şu, şimdi ilk olarak savol cevaplar gibi uçsaken buladı. Yarım saatçe kaldı vaktimiz. Soru keçe bir birodarımız sorgan edi. Juda ham taqvodor yigit. Juda ham taqvodor bo'lganligi uchun hozirgi bir ikkita o'zidan shu olim yasab olganlar bir ikkita narsa gapirgan ekan, o'zining tijoratini tashlamoq. O'zi o'qit mahsulotlarni sotadi u. Sir sotadi. Bir yigit aytdiki, sirga pepsin degan narsa qo'shilar ekan. Shakarga o'xshagan narsa ekan. O Gollandiyadan kelarken de onu şu koy, tovuk, şu nakalarını içki yağlarından alınır, tayirlenadigan, böyle sintez kılıp alınadigan derse ki, şimdi çocukhanikiden alınmış mümkün eken. Şimdi bu, hop çocukhanikiden amimem ben, tanışlarım var şu ibadetliğe nakalardıysa, hop o şey koy, bismillah deyip soyulmagan ki o. Bilmiysen ki onu, tovuk mu, o mu, başka mı? Bilmiysen ki bunu satışlığı insanın keliyordu ki, mali hemen haram digan, Endi shubhali narsalar bo'yicha u o'rganish kerak bo'ladi o'zi aslida. O'sha hazrat aytardilar, ba'zi masalalar bor, bugun umumiy balvoga chiqib ketgan. Umumiy balvo degani saqlanib bo'lmaydigan darajadagi narsalar. Shariat nima deydi umumiy balvoni? Ma'fu deydi. Umumiy balvo deya olsa, u anaqa bo'ladi. Saqlanib bo'lmaydigan narsa. Endi ba'zi narsalar bor. Masalan, pishloq deyapsiz siz. Pishloqni ichida. Asosiy modda pishloq, unga qo'shiladigan nima bor? Ingredientlar bor. O'sha ingredientlarning ichida sostavlar bor. O'sha sostavlarni asosiylarida harom narsa bo'lsa joiz emas. Lekin asosiylarning ichidagi anaqalarda bo'lsa u
fatva yüzünden umum belvayı kırardı. Bu meramde nersiyken, ozu deydi, mesela süt deydi, sütke deydi. Mesela az gene katı koş varsayız, o bütünle katı buladı. Uyan şunga o şekilde... Maya deydi, he, bilemem. 9.9 foiz süt, şu bir foiz o şey pepsin diye moddayı, pepsinin içine şunlanan bir kançadır miktar koşuldu. O'sha asosiy ya'ni moddalarni o'zi, masalan, pepsinning ichida 10 xil modda bor deylik, ha? Masalan deylik, sutning ichida 20 xil modda bor. 20 xil moddani bittasi cho'chqa bo'lsa, cho'chqaning yog'ini qo'shib yubordi desa bo'lmaydi. Agar u istiholaga uchramasa. Endi 20 xil modda bor. Mana bu modda bordi, keyin pepsin bor. Pepsinning ichida endi yana 10 xil modda bor. Pepsinning ichida falon narsa bor, piston modda bor, u bor, bu bor desa, uni umumiy balvo deydi. Ichkaridagini ichkaridagida asli yo'q uni. Asli boshqa narsa u deydi. O'shaning uchun shoshilmaslik kerak. Keyin uni olinishi ham deydi, u shunda yog'ni o'zi narsa emas deydi. U hali kimyoviy reaksiyalar bilan bir narsa qilib olinadigan, sintez qilib olinadigan narsa. U unaqa bo'lmasligi ham mumkin ekan u. Hali qanaqa kimikat bo'lishi ham mumkin ekan. Biznes partnerlari uni sindirmoqchi ekan deb bo'lsa. Tashlasa olaman deyotgan bo'lsa kerak. Bomlama bu oshxona sistemasidagi xizmatchilarga xizmat haqini 10% Fiqhi urfiy masalalarga tegishli ekanda oshxonachilardan so'rash kerak. Nima uchun 5% berasan bunga deb. Agar uni xarajatlar masalan 10% oladi-yu, masalan kiyim kechagini beradi ba'zi assistentlarga-da. Masalan shuni ichida 2% taomga olib qolaman deyishi mumkin. Asoslab bersa gap yo'q, lekin asosi yo'q. 10% bunga deb oladi yoki oylik belgilaydi-da. Oylik umumiy ma'noda foiz belgilab qo'yadi. Oylik o'zi bir xil olaveradi. Assistent xizmati degani biz xizmatni tashkil qilganimiz uchun xizmatchiga biz oylik beramiz, shu oyligini shu foizdan chiqaramiz desa. Endi buni urfiy ma'nosini ko'rib chiqish kerak ekanda. Agar urfiy ma'noda g'ash bo'lmasa, aldov bo'lmasa, birov haqqiga tajovuz bo'lmasa, umumiy ma'noda urfga, mutaorifga murojaat qilinadi. Lekin aldov bo'lsa, shariatga zid joyi bo'lsa, uni keyin ya'ni insofga chaqirish kerak, isloq qilish kerak bo'ladi-da. Degan aniq ikki xil hukm bizda, mahkama hukmlari va boshqa hukm. O'shanga ba'zi masalalarni aytib o'tsa bo'ladimi? Hadga tegishli masalalar hammasi mahkamana hukmi. Hadga tegishli. Zinokorni toshbo'ron qilish, o'g'rining qo'lini kesish. Bular hammasi mahkamana ishlari. Fardiy masalalarga namoz o'qishimiz, roza tutishimiz, musulmonman deyishimiz, azon chaqirishimiz, farzandimizga nikoh o'qitishimiz, bular hammasi biz amal qilib yurgan hukm. Masalan, O'zbekistonda shar'iy hukmlarga amal qilyaptimi O'zbekiston desa, ha, qilyapti deya olamiz. Qay darajada desa, masalan, rukunlarni hammasiga amal qila olamiz. Musulmonman deya olamiz. 5 vaqt namozimizni o'qiy olamiz. Roza, haj, zakotlarni amalga oshira olamiz. Undan tashqari azonlarimiz oshkora aytiladi, nikohlar hech kim inkor qilmaydi, nikoh bor. Endi shu joyda sizga bizga anaqa qilish mumkin. Nima uchun ikkinchi xotinlikka qarshilik bor, uchinchi xotinlikka qarshilik bor deyishi mumkin. Buni aytiladiki, ikkinchi, uchinchi xotin masalalari shariat targ'ib qilgan masala emas o'zi. Buni nazorat qilib turish kerak bo'lgan, nazoratga haqqi bor bo'lgan masala. Buni nazorat qilinmasa, qizlarni huquqlari poymol bo'lib ketyapti-da. Bo'pti olaman deydi, olgandan keyin mas'uliyat tortib ketmaydi. Yoqmay qolsa tashlab ketyapti. U sababli birinchi oila ham buzilib ketyapti. Oilalarning buzilishligi jamiyatga nima qiladi? Yomon salbiy ta'sir ko'rsatadi. Uni oldini olish uchun albatta nazorat qilish kerak. Uni ikkinchi xotin, uchinchi xotin masalasini nazorat qilish shariatga qarshi yurish emas bu.
Karşı yürüşmez. Şeriat maksatlarına göre caiz bu. Targ'ib meselesi emas deyişlik. Oşan için aksar ulamalar şu aytayotgani şu. Şeriat rukunları, şeriatni asosi amal bo'lib turgan jamiyatlar islomiy jamiyat deyilaveradi. Ya'ni diyor shunaqa deyilaveradi. Musulmonlar islomga amal qilyapti axir. Deyiladi o'sha fardiy masalalar e'tibori bilan. Mahkama butun dunyoda yo'q hozir. Zinokor nima qiladi hozir? Desa tavba qiladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam zinokorni toshboron qilishlikka ishqvoz bo'lmaganlar. İşit birinchi ishni shundan boshladi. Nimaga? İslomni xunuk ko'rsatish uchun. İslom faqat toshborondan iborat, qo'lni kesishdan iborat degan tushunchaga odamlarni keltirish uchun qilindi buni. Qasddan ularga buyurildi. Videolarga olib YouTube'larga qo'yildi. YouTube. Boshqa islomdan boshqa jamiyatni terrorlarini darrov bloklaydi. Yangi Zelandiyadagi bolani promoy efirini o'sha zahoti blokladi. Hamma joydan bloklab tashladi. Kim qo'ysa blokladi. Lekin hozir ham IŞİD'ni kalla kesayotganlar turibdi YouTube'da. Nimaga? Qasdli bu. İslomni xunuk ko'rsatish uchun turadi, turish kerak u. İslom mana shunaqa deyish kerak. İslom unaqa emaski. İslom ko'chaga chiqib olib hamma odamni kallasini ol demaydi-ki. Qasdlik narsa ya'ni maqsadlik narsa bular. O'sha maqsadni o'yinchilari bular. Shariatni bilmasligi ahmoqona harakati oqibatida dushmanga xizmat qilyapti. Demak, mahkama masalalariga da'vogarlik xavfli. Agar bitta xato qilsa, 3ta qozining ikkitasi jahannamda degandek jahannamga ketadi. Qozi deganda aynan jubbani kiyib olib odamlarning oldida o'tirish kerak emas u. Vakolat berilgan shaxs. O'ziga o'zi vakolatni olib olib ko'chaga chiqib xohlaganini gapiraverish to'g'ri emas. Bitta narsa bor-ku, futbolda ham deydi, o'ynashni bilmaydigan odamni jamoaga qo'shlik kamandan o'ziga zararda. Bular haligi islomni bilmaydigan odamlar islom bilan gapirib, islomga zarar yetkazyapti. Ularni o'shaning uchun qo'llab-quvvatlanadi. Ular qancha ko'p faoliyatni ko'rsatsa, shuncha islomga munosabat xunuklashib boraveradi. Maqsad shu, maqsad shunaqa. Baribir bu musulmonlar mana hozir Fransiyadagi buni munosabatini hamma bildiryapti. Fransiyadagi vaziyat. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga nisbatan bunaqangi iflos ishlarni qilyapti. Ularga nisbatan Alloh subhanahu va taolo o'zi jazosini beradi. Inshaalloh bu hozir boykot masalalari, Fransiyaga tegishli narsalarda siyosiy fatvolar ommalashib yotibdi. Har kim o'zidan qo'ldan kelgancha gapiryapti. Lekin nimani maqsad qilyapti bular shundan? Xato qilishimizni maqsad qilyapti. Bitta odam, ya'ni o'zi payg'ambar alayhi salatu vasallamga jonimiz fido. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni yaxshi ko'rmaganimizcha musulmon bo'lmaymiz. Bu degani kofirlar din dushmanlari chizib bergan o'yinga o'ynashimiz kerakligini bildirmaydi. Kofir nimani biladi? Bizni payg'ambar alayhi salatu vasallamni jonimizdan ko'ra yaxshi ko'rishimizni biladi. Demak, shuni eng yaxshi ko'rgan narsasini karikatura qilsak, haqorat qilsak, bular provokatsiyaga keladi degan maqsadi bor. O'sha maqsad bilan bu ishni qilyapti. Tuzoq qo'yyapti u. Buni orqasidan oqibatidan musulmonlarga zarar bo'lishi mumkin narsani poylab o'tiribdi ular. Ana bulardagi ayb deyishlik uchun. Biz nima qilamiz? Biz payg'ambar alayhi salatu vasallamga muhabbatimizni izhor qilamiz. Ularga qarshi ekanligimizni aytamiz. Bugungi kunni tili bilan qo'limizdan kelgan har bir musulmon odam ularga qarshi o'zini fikrini, o'zini munosabatini, o'zini pozitsiyasini bildirishlikka haqqi bor. Lekin ular xohlagan o'yinga o'ynab qo'ymaslik bizning vazifamiz. Ular xohlagan o'yinlar bor. Ular shu kungacha o'ynab keldi buni. Xalifa o'rnatish kerak bu islom ummati dedi hizbiylar. Mana sallarga xalifa deb IŞİD topib o'rnatib qo'yishdi. IŞİD'ni kim o'rnatdi? O'zlari qildi uni. O'zlari yo'lni ochib berdi, bularni kirgizishdi. Mana xalifa dedi. Mana ahvol dedi. Mana odam so'yadi bular faqat dedi. İslom jazolarni ijro qilishlikka ishqvoz din emas.
İslam o'sha jazolarga sabab bo'ladigan jinoyatlarni to'xtatadigan din. Nasihat qiladigan din. Hech nasihatga ko'nmaganda payg'ambar alayhissalotu vasallam ijro qildilar. Lekin u bir qancha asoslarga tegishli bo'lgandan keyin shu yerda agarda shar'iy mahkama bo'lgan taqdirda kameralar ham bu dalil bo'lmaydi. Yo'q, o'tmaydi. Faqat o'zining iqrori bo'lmaguncha. Ha, iqror yoki guvoh. O'sha to'rtta guvohlik kerak degan. Ha, uni ham guvohning nisobi, guvohning sifati bor. To'ppa-to'g'ri. Qilib bo'lmaydi uni. Qilib bo'lmaydi, ha? Bir joydan ko'rishligi. Unaqa joyda qilmaydi-da zinokorlar. Bekitib qiladi-yu to'rtta odam o'rta ushlamaydi, qiyin masala. O'zi imkonsiz qilib qo'ygan, shariatga yaxshi tikilsangiz imkoni yo'q uni. Hattoki tavsiyalar ham bor. Bir kishi ko'rgan bo'lsa bekitib ketish kerak. Mandan keyin boshqa odam ko'rmasin deb. Bu degani u zinoga moyil degani emas u. Jamiyatdagi bunaqa fahsh ishlarni berkitishlik. Odamlarga tarqatmaslik. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ustoz Telegram'da bir video tarqalyapti. Usayn Qozis degan arab kelmasi bo'lsa kerak. Bu kishini aytishi bo'yicha Mavlidni bidatga chiqarmoqchi bo'lyapti-da. Payg'ambar alayhissalomni Usmon Qozis. Payg'ambar alayhissalomni tug'ilgan nimalarda, yillarda ixtilof bor, lekin vafotlarida ixtilof yo'q. Robiylarni ikkinchisi vafot etganlar, shundan kelib chiqadiki, biz bu kishini vafotlarini nishonlayapmiz. Bu aslida bo'lmaydi degan gapni aytamiz. Bu endi salafiylarning mashhur gaplari, bizdagi salafiylar o'shandan tarjima qilib yuribdi. Alloh umrini uzoq qilsin, ahli ilmlardan u kishi, lekin salafiy. Salafiy tushunchadagi ahli ilmlardan bularni aytayotgan gapi, bularga yuqoridagi misolni keltiringda. Nimaga tavhidni uchga bo'ldinglar desangiz, darrov bahoni topishadi. Tavhidni uchga bo'layotganinglarda biz buni bid'at desak, ular nima dedi? Shar'iy halol harom masalalari ham bid'atku deyapti. O'shalar. Masalan, farz, vojib, sunnat, muboh, mustahab, makruh, harom. Masalan, bu 7 ga bo'lib oldi-ku, ha? Bu ham yo'q-ku shariatda. O'shaning uchun biz tavhidni maqsadlarga ko'ra nima qildik? 3 ga bo'ldik biz ham, deyapti. Sizlar bunga e'tiroz bildirmaganinglardek, tavhidni 3 ga bo'lganimizga e'tiroz bildirmasliginglar kerak, deyapti. Masala bu tomondan bo'lsa. Endi mavlid masalasiga kelsa, mavlid shariatda yo'q edi, deyapti. Ya'ni mavlid shariatda yo'q deganda nimani yo'q deyapti ular? Savolni bering, nima yo'q? Payg'ambar alayhissalotu vasallam tug'ilganlariga xursand bo'lishlik yo'qmi? Mavliddan maqsad nima edi o'zi? Payg'ambar alayhissalotu vasallamni tug'ilganlaridan xursand bo'lishidi. Yig'ilib bayram qilishidi, misol uchun. Odamlar salovat aytishligi, siyrat o'rganishidi, to'g'rimi? Agar shu narsa yo'q degan bo'lsa, bekorlarni aytibdi har qanaqasi. Bor bu. Buxoriyda turibdi, sahih Buxoriyda. Suvayba Payg'ambar alayhissalotu vasallamning tug'ilganliklaridan xursand bo'lib ko'tarib suyunch so'radi Abu Lahabdan. Abu Lahabdan suyunch so'raganda xursandligidan nima dedi? Ozodsan dedi. Dimashqiy aytadilar, she'rlari bor. Agar deydilar, Buxoriyda turibdi. Agar Payg'ambar alayhissalotu vasallamning tug'ilganlari bilan xursand bo'lsa-yu o'zi tabbat yada Abi Lahabi va tab oyati bilan tahdidga uchragan bo'lsa. Shu tahdidga uchrab turib ham Rasulullohning tug'ilganlari bilan xursand bo'lgani uchun jahannamda har dushanba azobi yengillatilsa. Buxoriyda bor-da hadis. Yengillatiladi Abu Lahabni payg'ambarimizning tug'ilganlariga xursand bo'lib ozod qilganligi uchun. Endi tavhid e'tiqodida o'lgan odam Rasulullohni tug'ilganlari bilan xursand bo'lsa nima deya olasan deydi. Bunga nima mukofot bo'lishi mumkin? Boru. Bor. Mavlid payg'ambar alayhissalomning tug'ilganlari bilan xursand bo'lish masalasi bid'at desa bekorlarni aytibdi har qanaqasi bid'at emas. Rasulullohni tug'ilgan kunlaridan xursand bo'lish sunnatda bor. Sunnatda bor.
Peygamber aleyhissalatu vesselam tug'ilgan kunlarini ta'kidlaganlari sünnette bor. Men dushanba kuni tug'ildim dediler. Dushanba kuni tug'ildim dediler. Dushanba kuni menga vahiy keldi dediler. Doğru mu? Bu bor. Endi Mavlidda ular aytayotgan jon bor jihati qaysinisi bid'at desa, o'sha yig'ilishib nishonlash bid'at. Gap yo'q, buni biz ham aytamiz. Sunnat demaymiz buni. Buni bid'at deymiz, lekin agar o'sha bid'at. Erkak ayol aralash bo'lmasa, harom xarish musiqalar, ichimliklar, narsalar bo'lmasa, fisq fujur aralashmasa, hasana bid'at deyiladi. Hasana bid'at ekanligiga 20 ga yaqin imomlarni misol keltira olamiz. Ular ta'kidlagan, Usmon Hamisdan ko'ra million barobar darajasi baland bo'lgan Ibn Hajar Asqaloniyga, Ibn Hajar Haytamiyga o'xshagan, Imom Navaviyga o'xshagan, Ibn Taymiyaga o'xshagan zotlar naqadar ajoyib ish deyishgan. Iqtido Isrotul Mustaqim degan kitob bor Ibn Taymiyani. O'sha joyda aytganki, xuddi men aytgan gapni gapirgan. Men o'sha joyni aytayapman. Agar harom xarish bo'lmasa, noshar'iy narsalar aralashmasa, payg'ambar alayhissalotu vasallam tug'ilganlariga munosabati bilan yig'ilib, salovat aytish, siyratni o'rganishlik yaxshi ish degan. Ibn Taymiya yaxshi ish degan. To'g'ri bid'at bu, lekin bu bid'at Usmon Hamis hafizahulloh aytganining singari zalolat bid'ati emas. Zalolat bid'ati emas. Sunnatga muvofiq jihati bor, xursand bo'lish bor. Uni bid'at deya olmaydi hech kim. Endi o'shalarga aytamiz. Xo'p, sunnatda ishora bor. Payg'ambar alayhissalotu vasallam tug'ilganlari bilan xursand bo'lishga ishora dalil bor. Tavhidga bo'lishlikka ishora dalil yo'q. Sizlar ishora dalil deyotgan narsalar, mana aytdim har yuqorida. Mushriklarning aqidasini rububiyatga bo'lgan e'tiqodini islom tasdiqlamayapti o'tdi Qur'on. Mujodala vaznida gapiryapti ularga. Agar ulardan so'rasang, agar ularga savol bersang, agar ularga nimaga butga sig'inyapsan, osmonlar yerni kim yaratgan bo'lmasa desang, deb bahs maydonida gapiryapti. Ularni e'tiqodini hal qilayotgani yo'q. Agar Mavlid bid'at, bunaqa narsa yo'q desang, unda tavhidni uchga bo'lishdan tavba qil. Biz rozimiz Mavlidni bid'at deyishga. Biz rozimiz, ha, Mavlid bid'at. Bid'ati hasana, harom xarish aralashmasa biz qilaveramiz uni. Munosabat u. Mana hozir o'tirishimiz sunnatmi? Hozir shu o'tirishimiz. Ha, bid'at u. Yo'q-ku bunaqa majlisni yig'ib olib o'tirib suhbatlashish. Yo'q-ku bitta mavzuni olib suhbatlashish. Bid'at-ku, lekin nima? Vasila bu. Ya'ni haqiqiy ilmiy majlisni asoslariga suyangan majlis bu. Vosita bu. Bu orqali biz ilmlarimizni qaytadan jonlantiryapmiz. Bilmaganimizni o'rganib boryapmiz, o'qiyapmiz, kitob ko'ryapmiz. O'zi kitob ko'rish Qur'on payg'ambar alayhissalotu vasallamdan to anaqagacha yo'q. Sahobalar davrigacha yo'q. Demak shu, o'zi ko'pincha o'sha odamni tarqatishyapti. Ya'ni buni tarqatayotgan odamlar o'sha Usmon Hamisni ba'zi insof bilan aytgan gaplari ham bor. Aynalloh masalasini ko'ringda. Alloh qayerda degan savolga birinchi javobda nima dedi? Makon maxluq dedi. Nimaga makonni maxluq dedi? Maturidiylarning gapini gapirdi. Alloh osmonda deganda makon jihatini bermaysan dedi. Nimaga bunga urg'u berishmayapti? Biz aytayotgan gap-ku bu. Makonni maxluqligini biz aytib kelyotgandik. Usmon Hamis hafizahulloh salafiylardan u kishini da'vatlarini tarqatish to'g'ri emas ichimizda. Chunki ular yashayotgan joydagi fatvolar ba'zan boshqa joyga to'g'ri kelmaydi. Masalan, Makka-i Mukarrama, Madina-i Munavvarada namozni tark qilgan odamni kofir bo'ladi deyish ulamolarni tavsiyasi. Chunki o'sha sharoitda namoz o'qimaslik kufr endi u. Lekin boshqa joylarda bu gapni joy o'zgarishi bilan fatvolar jamiyatga, voqealikka qarab o'zgaradi. Bu umumiy qoida bu. Yaxshi savol berib qoldingiz buni aytish kerak edi o'zi. Usmon Hamis salafiylardan.
o kişinin gapları, fatvaları, asosan ixtiloflı masalalarını tercüme qilib tarqatishyapti. Mavlidda ham şu ixtiloflı mesele, aynallohda ham ixtiloflı masalalar. Bunu ko'p tarqatishyapti. O kişinin şialarga bo'lgan raddiyalari zo'r. Qabul qiladi ko'pchilik yaxshi ahli ilmlardan, albatta bugun zamonamizda peshqadamlardan, lekin o'sha salafiy tushunchadagi ustozlardan hisoblanadi. Bu ham o'sha yolg'on, g'ash, shunaqa narsa aralashsa bo'lmaydi deydi. Ko'pchilik hozir saytda reklama qilib, ular ustidan olib qildiryaptigan. Bu javobgarlik o'sha saytda reklama qilgan, nima qilgan javobgarlik hammasi bu yerga ekan. U javobgarlikni zimmasiga olishligi evaziga foyda olsa bo'ladi lekin. Nazorat qiladi ustani, usta ketib qolsa, uni o'rniga boshqa odamni olib keladi. Al-ghurmu bil jurmi, zarar kirsa bunga zarar kiradi, zararini zimmasiga olgan foydaga haqli bo'ladi. Qoidalar bor, faqat shunaqa narsalarda yolg'on, g'ash, shunaqa narsalarni bo'lmasa, ochiq-oydin bo'lsa, zarari yo'q. Usta haqqi oshib kelsa yordam beradi, tomonlarga rozi bo'lish kerak, bo'ladimi? Kimdir kelib tekinga ham qilib berishi mumkin-da. Aka-ukangiz chaqirib tekinga ham qildirishingiz mumkin, hashar qilib. Endi uni narxini aytish shartmi, aytmasa ham bo'ladi. Agar so'rasa aytsin. Ishchiga. Aytmaslikka haqqi bor. Ishchiga. Yolg'onlamaysiz. Ha. Aytsa yolg'on gapirmasin. O'zi bittadanmi ikkita haq bo'ladi-ku. Prorab bilan uydagi aloqa shartnoma bo'ladi. Prorab bilan usta bilan aloqa shartnoma bo'ladi. Shunday qo'yiladi, shunda keyin to'g'ri bo'ladi. O'zi odatda bitta uyga emas, o'sha ustalar bilan prorab doim ishlaydi. Usta aytadiki, bizga ish bo'lsa ayting, iltimos deydi. Prorabga. Bo'ldi deydi, men topaman deydi. Topgan odam mas'uliyatni bo'yniga oladi. Shu ustalarga javob beradi ana uy bilan. Shu javobgarligini evaziga foyda olsa bo'ladi. Faqat bunda ana u boshqa varianti bor. Oldin ham aytdik-ku, Koreyaga ketayotganlar misol uchun ishga yo'lini ochib berib, dokumentlarni qilib beradi-da, uni oyligiga o'tirib olar ekan. U bo'lmaydi u. Bir martasiga olsin foydasini, xizmatiga yo'l masalan, dokumentiga yugur-yugur qildi, ular uchun olsin, lekin qolganiga insof qilsin deydi. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين أستاذ واقلي يلا السلام عليكم ورحمة الله ورحمة الله